Assalomu alaykum. Bugun psixologik jarohatlar, psixologik bloklar haqida suhbatlashamiz. Blok deganda nimani tushunishingiz kerak? Sizni to'xtatib turgan, sizni qo'rqitib turgan, sizni ikkilantirib turgan fikrlar. Bular aslida bloklar hisoblanadi. Misol uchun qarang. Siz rivojlanishni xohlaysiz. Boy bo'lishni xohlaysiz. Lekin boylik, rivojlanish nimalar bilan bog'liq? Mas'uliyat va harakat. Ana endi mas'uliyat olsangiz, mas'uliyat esa nimalar bilan bog'liq? Tavakkal qilish, qayerdadir xato qilib xatolarini tuzatish. Endi siz xato qilishdan va nimanidir o'xshata olmaslikdan qo'rqasiz. Bu to'g'ridan to'g'ri shaxsiyat bilan bog'liq. Sizni ichki shaxsiyatingiz. Sizni ichki shaxsiyatingizda mana shunday xato qilishdan, o'xshata olmaslikdan, qandaydir bir bankrot bo'lishdan, sharmanda bo'lishdan qo'rquvlar bo'lsa, bu aslida bloklar hisoblanadi. Mana shunday bloklar sizga to'siq bo'lib turadi. Ya'ni sizga komfort zonani yaratadi. Komfort zona deganda siz ko'nikib yashashga o'rganasiz. Siz qiynalsangiz ham mana shunday oddiy yashashga, mana shunday kamsitilib, kimlardir tomonidan kamsitilib va eshitilmasdan bo'lsa ham yashashga ko'nikasiz. Siz xohlaysiz, siz norozi bo'lasiz ba'zi bir hollarda. Men xohlamayman deysiz. Lekin aslida sizni ichki ong ostingiz xohlaydi. Nimani? Siz tinch bo'lishingizni. Siz xavf-xatardan xoli bo'lishingizni ong ostingiz xohlaydi. Sizni ong ostingizda xavf-xatar deb baholangan sharmanda bo'lish, xato qilib qo'yish, bankrot bo'lish va bular xavfli deb baholangan ong osti bunday holatdan sizni himoya qiladi va sizga doim to'xtatib qo'yuvchi blok fikrlarni beradi. Qilma, o'xshamaydi, bajarma, harakat qilib ko'rma va bir qancha sizni chalg'ituvchi fikrlarni beradi. Muhimi, ong osti sizni xavf-xatardan himoya qiladi. Endi agarda sizda ham mana shu yuqorida aytib o'tgan bloklar bo'lsa, ya'ni sharmanda bo'lish, xato qilishdan qo'rqish, sharmanda bo'lishdan qo'rqish bo'lsa, bular to'g'ridan to'g'ri insonni ichki shaxsiyati bilan bog'liq bo'ladi. Ong ostingiz sizni nimadan himoya qilyapti? Ong ostingizda aslida sizni xavf-xatardan xoli bo'lib, tinch bo'lishingizni xohlashi yotibdi. Endi aslida o'sha siz xavf-xatarli degan narsa rostmi, yolg'onmi, uni ong ostiga farqi yo'q. Siz uni rost deb ishongansiz va qabul qilgansiz. Ong osti uni himoya mexanizmiga ko'chiradi va doim sizni komfort zonada saqlab turishga harakat qiladi. Chunki siz o'ssangiz, rivojlansangiz, sizni xavf-xatar kutyapti. Siz xohlaysiz, lekin xohish bilan ishonch bir-biroviga to'g'ri kelmaydi. Aslida siz ichki ishonch, ichki tasdiqlarni o'zgartirib, shular ustida ishlashingiz kerak bo'ladi. Shularni o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz ichki holatingizni, ichki shaxsiyatingizni tuzatmas ekansiz, ularni yaxshilamas ekansiz, bloklarni yo'q qilmas ekansiz, siz doim xohlaysiz, lekin ishonmaysiz. Mana shu ikkita qarama-qarshilik ichida qiynalib, azob chekib yashaysiz. Agarda sizda mana shunday bloklar, mana shunday holatlar bo'lsa, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Men buni shunchaki
yuzaki xulosalar, yuzaki sodda tilda tushuntirishga harakat qildim. Va mana shu bloklarni qanday shakllanishi va u sizni hayotingizga qanday ta'sir qilishi haqida ham bilimlarga ega bo'lishni xohlasangiz, siz meni kanalimga obuna bo'ling va izohlarda o'z bloklaringizni yozib o'ting. Bloklar har qanday holatda bo'lishi mumkin. Har bir insonni holati individual bo'ladi. Hammada har xil bloklar bo'ladi. Blok deganda nimalarni tushunishingiz mumkin. Men boy bo'lib ketsam, meni dushmanim ko'payadi. Men rivojlansam, meni atrofimda hech kim qolmaydi. Meni tashlab ketadi va hokazo. Yoki bo'lishi mumkin, men harakat qilsam, men rivojlanishga harakat qilsam, meni noto'g'ri tushunishadi. Bular hammasi bloklar hisoblanadi. Sizni harakatdan, rivojlanishdan to'sib turuvchi va qo'rquv, xavotirlarni keltiruvchi barcha salbiy fikrlar, bular aslida sizni ichki bloklaringiz hisoblanadi. Mana shularni izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Inshaalloh sizlarda mana shu holatlar qanday shakllanishi bo'yicha ham chuqurroq tushunchalar berib o'taman. Siz esa bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qadri baland qadrdonlarim.